Tizza bo'g'imida birinchi bo'lib og'riq boshlanganda mana operatsiya qilib, bu joy отрезка qilib, kesib tozalab qo'yishlik davo hisoblanmaydi. Bu ham aldamchi bir muolaja usuli. Bitta oyog'ingizda bo'layotgan bo'lsa, keyin ikkinchi oyoqda ham boshlanadi. Sovuqlik narsani yeyishni taqiqlab qo'yamiz. O'sha кислый, taxir narsalar, limon, tizza bo'g'imlariga yoki sanchonoq ham belga yaxshilab surkab yedirib turib, mushaklarni sal qizdiriladi. Qaysi biridir tirishib, ikki hissa ko'p ishlayotgan bo'lsa, tirishib qolgan mushakni bo'lsa tinchlantiriladi. Og'rig'i joyida сразу qolishni boshlaydi. Og'riqni, boshqa narsani yo'qotish uchun PDTR yo'nalish zo'r. Mana bunaqangi spanderlar yordamida uyda qilish mumkin mashqlarni buyuramiz. Tayyor majunlar berib, malhamlar berib muolaja qilingan effekt yaxshi bo'ladi, foydasi zo'r bo'ladi. Bismillah, azizlar, bo'g'im kasalligini 5-6 yildan beri muolaja qilib kelayotgan bo'lsak, 5-6 yillik xulosalarimni sizlar bilan ulashmoqchiman. Ismim Tohir, o'zim tabiblik qilaman. Joyimiz Rohat Post, Bardanko'lda joylashgan. Profilli kuzatishlar bo'ladi. Shu suyak bo'g'im kasalliklari, suyak yemirilishi, mo'rtlashishi, menisk разрыв larni, artroz, artrit, nekrozlarni, bo'yindagi osteoxondroz, грыжа larni muolaja qilamiz. 5-6 yildan beri shu faoliyatni yurg'izayotgan bo'lsak, xulosalarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. 5-6 yildan beri ishlab, shu xulosalarga doim qaytaramizki va yana shu xulosaga kelyapmiz. Tizza bo'g'imini oladigan bo'lsak, tizza bo'g'imida birinchi bo'lib og'riq boshlanganda mana ikkita suyakni o'rtasidagi подушка, yostiqchasi, meniskida yirtilishlar bilan boshlanadi. U joyda yallig'lanishlar bo'ladi, yirtilishlar bilan boshlanadi. Keyin unda artroz, artrit shunaqangi belgilar bilan namoyon bo'lib, bursit, sinovit bo'lib keladi. O'sha sinovial suyuqlik bu joy yog'lab, meniskilarni ham yostiqchalarini, demak, ikkita suyakni orasidagi meniski yostiqchalarni namligini saqlab, qayishqoq, pishiqlik holatda ushlab turadi. Sinovial suyuqlik o'zgargandan keyin bu joyda bursit paydo bo'ladi, yallig'lanish, bursit bo'lgandan keyin atrofidagi mushaklar tanani ko'tarib turish kerak edi, ko'tarib turish vazifasini to'liq bajara olmagandan keyin son suyak bilan boldir suyak bir biriga yaqinlashadida, mana bu meniskilarni yirtilishi boshlaydi. Yirtilish boshlanganda operatsiya qilib, bu joy отрезка qilib, kesib tozalab qo'yishlik davo hisoblanmaydi. Bu ham aldamchi bir muolaja usuli. Qaytanga tig' tekkani uchun bu joyda asorat qoladi. Undan ko'ra kelib chiqish sababi o'sha qirsillashdan boshlangan bo'lsa, demak, suyuqlik yetishmayapti bo'g'imda, yog'lanish yo'q, himoya yo'q degani, qurshab ketyapti. Moshinani ham nimani bo'lsa, подшипник ida agar yog'i qolmasa, подшипник bir biriga ishqalangandan keyin qiziydi, chochilib ketgandaqa bu joyda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Yog'lanish yo'q, himoya yo'q, bu joyda yallig'lanish shunaqangi mushaklarda, tog'aylarda, menisklarda ketgandan keyin muammo chiqaveradi. Buni operatsiya qilib hal qilsa bo'ladi, to'g'ri, vaqtinchalik narsa yoki antibiotik, gormon qilish bilan ham davo qilinadi, ular ham vaqtinchalik. Asosiy kelib chiqish sababi, demak, oshqozon ichagida hazm jarayoni o'zgargandan keyin bo'g'imga keladigan ozuqani sifati o'zgarib ketdi. Sifatsiz ozuqa kelishni boshlagandan keyin hujayralar bo'linib ko'payishi sekinlab ketadi yoki to'xtab qoladi. Bo'linib ko'paymagandan keyin hujayralar bu joyda, demak, krizis boshlandi. Krizis degani bu joyda ozuqa yaxshi emas, yetishmagandan keyin muammo kelishni boshladi. Bitta oyog'ingizda bo'layotgan bo'lsa, keyin ikkinchi oyoqda ham boshlanadi. Shuni biza nima qilamiz? Oshqozon ichagidan keladigan ozuqani yaxshilaymiz, kelib chiqish sababini aniqlaymiz. Tomir urishidan, mizojida sovuqlik oshib ketgan bo'lsa, ko'pincha sovuqlik oshib ketishidan keladi. Sovuqlik narsani yeyishni taqiqlab qo'yamiz. O'sha кислый, taxir narsalar, limon, pishmagan mevalar, hammasida кислый, taxir ta'm bor, shunaqa narsalarni, muzday мороженое larni, kompot, напитка larni, har xil rangli ichimliklarni ichishni taqiqlab qo'yamiz. Shundan keyin bu joyiga surtashga malham beramiz. Malhamlarimiz bor, bularni asalari mumidan yasalgan, ichiga giyohlar qo'shib tarkib qilingan. Buni yaxshilab tizza bo'g'imlariga yoki sanchonoq ham belga yaxshilab surkab yedirib turib, mushaklarni sal qizdiriladi. Chunki mushaklarni qizdirib turib, keyin oyoqqa og'irroq narsani osib olib, tebrantirib o'tirishib buyuramiz. Chunki mushaklar qisqarib torayadi. Shu paytda bu joyda ishlash boshladiyu, boshlagandan keyin ichayotgan damlamalarni ham, dorilarni ham kuchini tortib oladida, qon aylanish, bu joyda sirkulyatsiya yaxshilanadi и hujayra yaxshi ozuq qilgandan keyin hujayra yana ko'payishni boshlaydi, mushaklarni baquvvat qilish boshlanadi. Mushaklarni chiniqtirib, kuchli qilgandan keyin xuddi shtangistlar og'ir toshlarni ko'tarib bemalol yurgandaqa, inson tana vaznini ham mushaklar ko'taradi. Shu holatda yaxshi natijaga chiqiladi. Undan tashqari, PDTR degan yo'nalishimiz bor, bundan oldin videolarda ham qo'yganmiz. PDTR yo'nalishida buni mushaklarni test qilib ko'ramiz. Mushaklar travma asoratida yoki bu joyda operatsiya qilingan bo'lsa, tig' tegish asoratida mushaklarni miya himoya qilish uchun o'chirib qo'ygan bo'lsa, o'shani topib, aniqlab turib, o'sha mushaklarni ishchi holatga qaytariladi. Qaysi birdir tirishib, ikki hissa ko'p ishlayotgan bo'lsa, tirishib qolgan mushakni bo'lsa tinchlantiriladi, giperaktivlikdan chiqariladi va shu holatda buni og'rig'i joyida сразу qolishni boshlaydi. Og'riqni, boshqa narsani yo'qotish uchun PDTR yo'nalishi zo'r. Undan keyin kenzoterapiyamiz bor, o'sha mushaklarni mashq qildirib chiniqtirish. Bu bizada yo'q, lekin mana shu uyda qilish mumkin bo'lgan moslamalar bilan yoki oddiy mushaklarni boylab olib, tebrantirib o'tirish usullarini aytamiz. Mana bunaqangi spanderlar yordamida uyda qilish mumkin mashqlarni buyuramiz. Bu spanderlar yordamida o'sha ishchi holatda bo'lmagan mushaklarni ishchi holatga keltirilgandan keyin uni kuchaytirishlik uchun mutaxassislarimiz buni buyuradi. Asrorbek ko'proq buyuradi, biza ko'proq mashqlarni tebrantirib o'tirishni buyuramiz. Buni bu narsalar bilan mushaklarni uy sharoitida qilish mumkin bu spanderlar yordamida. Undan tashqari, travma olgan bo'lsa, muammo bosganda ko'p kuchli bo'layotgan bo'lsa, mana bunaqa fiksatorlar bor, bularni tavsiya qilamiz. Buni oyoqqa toqib olib, o'sha tushayotgan yuklamani kamaytirish mumkin. Agar travmasi bo'lib, yurganda og'riq bo'lib, stabilizatsiya buzilgan bo'lsa, mana bunaqangi fiksatorlarni ham tavsiya beramiz. Bularni toqib, bitta oyog'ida muammo bo'lganda yurib davolanib olishlik uchun deb tavsiya qilib, buni ham beramiz. Kelgan bemorlarni ko'rgandan keyin ularni holatiga qarab parhezlar, mashqlar, ular har bitta insonga alohida alohida holatiga qarab damlamalar qilib, tayyor manjullar berib, malhamlar berib muolaja qilingan effekt yaxshi bo'ladi, foydasi zo'r bo'ladi. O'sha biza ko'proq Instagramda bu natijalarni ko'p qo'yganmiz. Instagramdagi natijalarni bir ko'ringlar, ishonch hosil qilasiz. Meniskini bitgani, ko'ks artrozlar bo'ladi, nekrozlar bo'ladi, hammasini bir yaxshi holat keladi. Faqat kasallik juda eskirib ketmagan bo'lsa, qo'shimcha сахар, ich qotishi, yana yondosh kasalliklar bo'lmasa, buni qaytadan tiklab yaxshi holatga keltirish mumkin. Keyin bemor odamni ham organizm yaxshi kurashishi kerak, chunki bizada hujayralarni ko'paytirish hisobiga davolaymiz. Shuning uchun juda yoshi katta bo'lsa, ularda hujayralarni bo'linib ko'payishi sust bo'lgani uchun ularda faqat kasallikni darajasini kamaytirish va ushlab turish mumkin, xolos. Shu kutuvi ham to'g'ri qilib olinsa, tabib ham, bemor ham diqqat bo'lib qolmaydi. Muolaja oldim, yaxshi bo'lmadi, tuzalmadi degan gap so'zlar bizga ham og'ir botadi, chunki mana bu yerda butun komanda ishlaydi, bizani hamshiralarimiz bor, yordamchilarimiz bor. Ular doim aloqada bo'lib turgan paytda to'g'ri kutuv bilan to'g'ri muolaja qilinsa, hammasi go'zal holatda sekin sekin, etapma etap davolanishi mumkin. Shuning uchun bemorlarni kelib ko'rinishini tavsiya qilamiz. Undan tashqari, o'sha qoni quyuq bo'lsa, suyultirish uchun dori qilamiz. Jigarlarida yog' bosib tiqilmasi bo'lsa, o'sha jigar tozalovini qilishga, o'tqopida dimlanish bo'lsa, unga tovuq oshqozonlarni pardasidan berib, toshlari bo'lsa eritib, mana shunaqangi muolajalar bilan suyakka boradigan ozuqani, bo'g'imga boradigan ozuqani sifatini oshiramiz. Mana shundoq qilib davolayotganmiz. Kim tashrif buyurmoqchi bo'lsa, manzil yozilgan, telefon raqamlar qo'yiladi. Yana kimda qanaqa savollar bo'lsa, yozib qoldiringlar. Mana shu tabiiy davolanishga kim qiziqsa yoki ishonsa yoki o'rganmoqchi bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, biz uchun muhim, chunki bu bo'yicha kurslar ochib, shakllantirish niyatimiz bor. Yaqin orada buni ham e'lon qilamiz. Shu o'qiyman deydigan odamlar bo'lsa, tabobatni o'rganaman o'zim uchun, oilam uchun yoki shu yo'nalish bo'yicha mutaxassis bo'laman deydigan bo'lsa, o'sha eng yaxshi ustozlarimiz bilan professional darajada, ya'ni qoziq tabib darajasiga chiqarish niyatida biz komanda shakllantirayotganmiz. Inshaalloh bularni bir e'lonni ham beramiz. Sog' va salomat bo'linglar.